Az dostlar, navbatdagi o'yinimiz boshlandi. Saralash tugadi, ikkinchi davra boshlandi dostlar. Bodomzor mahallasi futbol komandasi va Angor tumanidan kelgan bolalar futbol komandasi o'rtasidagi o'yinni sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. O'zimizda mahallamizning bolalari, ya'ni Bodomzor mahallasining bolalari, o'yinchilari Ortiqov Jasur, Nortoy, Fuzi, keyin ana Shomosh ham boshlandi. Hamma kechki oshga. Varataga Javohir va 6-chi o'yinchimiz Messi. Messicha. Angor tumanining bolalarini tanimayman, to'g'risi. Endi o'zimizning mahallaning bolalarini aytib o'tib ketaveramiz. Ana do'stlar, qo'llab-quvvatlaymiz bolalarda. Nasib bo'lsa chiroyli o'yinda ko'rsatib o'tib ketamiz. O'yin boshlandi. Angor o'yinni boshlab berdi. Endi buni chiroyli qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Pagodamiz normalda, quyosh yo'q, chiroyli syomkalar bo'lyapti degan umiddamiz. Messi boshladi. Nortoy. Xo'p, Farrux. To'p altdan o'yinga kirdi. Varatada darvozabon Javohir, Nortoy. Xo'p. Angor bolalari. Voy. Ehtiyot bo'lish kerak. Farq o'yinni boshladi, noaniq. Yaxshi. Ana boshlandi. Milisani hozir oynasini maydalab, birdan qisini uyiga o'tib ketdi. Mana. Ey, yaxshi. Zarbani qaytarishdi. O'yindan chiqib ketdi. Ha, Bodomzor mahallasining markaz komandasi. Angor. Top outdan kiritildi. Xo'p, Fuzi. Ketdik. Berish kerak mana. Xo'p, Messi boshlar, ketdik. Urish kerak. Markazda bolalar o'ldi. Jarohatlandi. O'zlarini o'zlari urib jarohatlashdi. Ketdi chiqib. Xo'p, sal jonliroq berish kerak. Nortoy. Xo'p, Farrux. Boshladi Messi. Salgina ves yetmayapti-da Messichaga. Yana outdan to'p kiritiladi. Yana to'p chiqib ketdi. Markaz bolalari o'yinga kiritishadi. Xo'p, Fuzi. Ay. Ye, stadionda changini chiqardi.
Angora ham yaxshi o'ynaydi, markaz bollari ham o'ziga yarasha o'yinlari bor. Endi to kirishguncha. Xo'p. Burchak to'p angorliklar o'yinga kiritadi. Yaxshi. Xo'p, Jasur Ortiqov. Z. Qassob. Xo'p. Farqga. Ko'p bo'ldi. Avaylash kerak. Yaxshi. Yaxshi, urish kerak chiroyli qilib. Fuzi Qassob. Gol dura olmadı, karta rakam aytadim. Xo'p, Nortoy va Rux, yaxshi hujum. Xo'p. Sal silav udar bo'ldi. Yaxshi chiqib keldi Nortoyga. Urish kerak. Qanday chiroyli o'yin. Sal qoldi. Top aylana. Hop. Yana hujum kirish kerak. Markaz bollari mana Safar akamiz trener, markazda treneri. Hop, markaz Jasur Ortiqov. Ye. Farox, to'p Farox'da. Noaniq qadash. Xud adimadan. Gol! Mana Fuzi. Mana aka. Fuzi Qassobdan bitta gol. Chiroyli o'yin. Mana like tag'osiga bitta. Yashavor. Chiroyli o'yin bo'ladi nasib bo'lsa. Messiga sal yelka yetmayapti-da. Xo'p. Tebatep. Urish kerak. Urish kerak. Mana qanday chiroyli o'yin. Mana gol. Uni qarang qanday zarba. Malades Farox, boz. Burchak to'p markaz bollari o'yinga kiritadi. Xo'p, angorliklar. To'pni o'yinga kirishyapti. Noaniq zarba, o'yindan chiqib ketdi koptok. Nortoy. Xo'p, Farox. Jasur Ortiqov, Fuzi. Xo'sh, Nortoy. Noaniq zarba.
Angorliklar to'pni o'yinga kiritishadi. Yok, buradı. Endi kim la top bilan tushlar? Yok, farqi olmaz. Bukla vardı, bukla. Bukla. Bukla, bukla, bukla yoradı. Xo'p. O'yin davom etyapti do'stlar. Safar aka. Qancha priz qo'yilgan? Ekta qo'chqor. Ekta katta qo'chqor. Birinchi o'rin, ikkinchi o'rin. Bo'ldi. Oz qo'chqorlarni ko'rsatamiz. Milsak aytin qo'chqorga yemish-yemish bersin. Juda chiroyli o'yin bo'lyapti. Like bos esdan chiqmasin, kanalda yangilar albatta obuna qo'ying. Savollarni. Xo'p, ketdik markaz bollari. Gol! Yashavor mana mana shu yigitimiz gol urdi. 2-0. Aytdim-ku, juda chiroyli o'yin bo'ladi deb. Mana sizlarga chiroyli o'yin. 2-0 markaz bollari oldinda. Angor markaz 2-0. Hali birinchi taym o'yin ketyapti. Hali ikkinchi taym bor. Mana yana. Xo'p, ruka emas, chunki qo'li yopishib turibdi. Chiroyli chiroyli o'yin ko'rsatdinglar. Ha. O. Voy, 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 voy. O'yin davom etadi chunki ko'p to'g'ri tegyordi. Xo'p, ketdik. Salgina sekin bo'ldi. Anik. Mana gol! Mana Anikdan Messichadan yana bitta gol. 3-0. 4 mi? 4 ekan bu mislar. Uzr. 4-0. Sev. Ha, 3 edi. Sudya adaştı hem beni hem adaştırdı. 3'ün öyle de sudya koşuyordu. Kara kara kıyordu leke. Hop, nabataki hücum. Kettik. Pas veriş gerek yedi. Onu çıralık görseliş gerek. Şiddetli oyun keti yaptı. Hoş, oyunda çıralık baho berasizlar. Ibi ketdi. Mana aybini. Mana nima bo'ldi? 3-1. Ras bo'ldi. Yaxshi o'yin ketyapti Messi. Uçu bir. Yebi. Şokka düştü bular. Burçak topu angorliklar oyuna kırtadı. Hop, fuzi qasop, ketdik, ketdik. Ketdik, ochilish kerak, ochilish kerak. Berish kerak. Yana shunday bo'ldi. Burchak to'pini markaz bollari o'yinga kiritishadi. Burchak emas, out ekan. Oh! Chiqmadi. Chiroyli o'yin. Javohir. Xo'p. Aytali. Mana o'yin chiroyli. Mana gol! Aybini yudi bola Messidan yana. Javob yo'q. Okay.
Endi 4-ti 1 bo'ldi do'stlar. Birinchi taym tugadi. O'yinga yangi o'yinchi kirdi. O'ral bo'y. Yo'q, bular havas qo'yib. Mana 4-ti. O'sha qadaqa. 4-ti. Birinchi taym 4-ti 1 hisobida markaz bollari oldinda, ikkinchi taym boshlandi mana. O'yin juda chiroyli ketyapti. Oyuncu top çıkıp gitti. Hop, Ural. Anek. Vuruş gerek. Hangi orada? Cesur Ortıkov. Yaxşı. Ye, ve hayriyat. Tekma, tekma. Ha, burçak topu angordu. Kamandası o'yinga kiritadi. Yaxshi. İbi. Siz de kaçın. Sal yine. Kattı böldü. Çopish kerak chiqmaydi. Yaxshi. Angor. Hep maladis. Kameranın oxiri sindiradi bular. Qamay o'tib ket. Hali. Bizniki to'xtab qoladi. Xo'p, to'p chiqib ketdi do'stlar. Markaz bollari o'yinga kiritishadi. O'ral. Sal, sekinroq. Hali yangi kirganda charchamagan. Yaxshi. Anek. Hop, Farox. Qolboy, salgina qoldi. Kirish kerak edi. Hop. Sal. No aniq zarba. Yaxshi. Xo'p. Ana. Ketdi. Shu ham ketmadi. Bu apastu. Xolboyga ishonmanglar. Tegma. Yavo. Yey, sal yine ayoqqa yaxshi tegmadi. Ay. Jarima to'pi angor tepadi. Mana.
fazla kalmış orada. Odam üstü bekor. Buradan sarını buraya mı? Ha. Xo'p, o'yin juda tezlashdi. Endi burchak to'pi markaz tepadi. Vo! Salgina noaniq. Yaxshi. Oho! Hoz kilaylab skoshlab beramiz ayoqiga. Yaxshi? Yaxshi, harakati bor. Anek. Yaxshi. Ay endi qaridida ishdan kelyapti, o'ylab o'ylamagan. Burchak to'pini markaz tepadi. Ey, shu yoqdan bu yoqqa qarab keldi. Qanday tepdi uni, nima qildi? Yaxshi, Jasur Ortiqov, Haytali. U tepish kerak. Ay, yesiz. Уже boshlandi, yulduzlik kasaliga uchradi. Chopish kerak, mana chopmay qoldi. Yulduzlik kasaliga uchradi ular. Ikki marta baqirsak, Angor mana yaxshi hali ham. Jasur ortib qaytardi. Ya qo'li yop. Yaxshi. Trener. Boshqa bo'lish kerak. Ha, boshqa borasiz hozir. Oshni stadionga berish kerak edi. Yaxshi zarba. Shayti Pariq qishloq tayyor bo'lib. Keyingi o'yin Shayti mahalla va Pariq qishloq. Yo'q, Bodomzordi mahallasi bolalari faqat guzar-guzar addan o'yin bo'lyapti. Yaxshi. Bo'ldi, jarima to'pi. Ya, salgina. Tez. Oldinga, oldinga. Xo'p, anek. Urush kerak uni. Tavlaymiz. Xayriyat Javohir. Assalomu alaykum. Yaxshi. Aytali. Xo'p. Hali vaqt bor, o'ynasa bo'ladi. Yaxshi, Fuzi Fasov. Qanor chiqarib uchibur. O'ral ekan do'stlar. Uzr. O, Farox. Yaxshi. Ura olmasang outga chiqadi.
Yaxşı. Anek, aytaliga berish kerak. Aytali. Ana gol! Fuzi qasobdan navbatdagi yana gol. Ana. Yaxshi. O'yin tugadi do'stlar. Yashanglar markaz.